Voy, zo'r chiqar ekan. Заправка chilar, мойка chilar diqqatiga! Sizlarga zo'r biznes, qo'shimcha daromadli biznes planini topib qo'ydim. O'zim ham juda yam qiziqib qoldim va bugun Ecoline kompaniyasini ofisiga kelib, mana shu apparatlar bilan sizlar bilan birgalikda tanishamiz. Bu yoqda sakkizta hidimiz mavjud. Bulardan ikkitasi tabi nozik klientlar uchun, qolgan oltitasi oddiy klientlar uchun, mijozlar uchun uriladigan hid. Bu yoqqa pul tiqib, bemalol foydalanib olsangiz Mani bo'ladi. pulim bor. Ha, qani, tiqingchi. 20 000 yetadimi? Yetadi, xudo O'zim xohlasa. tanlab olaman, a? Aha, o'zingiz tanlab, Так. yoqqanini urib O, ketaverasiz tez bemalol. qabul qildi. Tez qabul qiladi. Gap yo'q. Man sheyxni tanlayman. Voy, zo'r chiqar ekan. Bu rosa ko'p vaqt chiqar ekan, Ha, a? yana 15 sekund qo'shimcha o'zida bonuslari bor. 15 sekund qo'shib berilar ekan. Shu eng смак joyi, shunga alohida e'tibor beramiz. Bu Ecoline apparatlari, eng asosiysi, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Sizlarga qiziq bo'lsa bu biznes, quyidagi pastda raqam qoldiramiz, murojaat qilib, ofisga kelib sotib olishinglar mumkin. Zo'r biznes va sizlarga eng asosiysi, kelsanglar, mani nomimdan chegirmalar bor.